Ular telefoningni o'chirib turgan mana. Mana shu ko'lanichi, kelsan ham. Kel. Mana, mana shu yerda turibdi. Mana shundoq qilasan. 1 2 500 ming beraman. Serik. Bundoq qilib. 1 2 Mana ikki bo'ldi. Ha, uchinchisi. 3. Bo'l, oyog'ingni qo'y yoniga, ha? Endi boshingni devorga qo'y. Xohlasang qo'ling bilan ushlab ol. Bo'l, ol. Tur. Tur. 500 ming. Bo'ladimi? Yo'q, shundoq ko'tarib turishing kerak. Bo'ladi. Ko'lani ol. Qo'lingni, ha, tur. Voy. Ana. Qo'lani yerga qo'yma, ko'tarib turishing kerak, to'g'rimi? Mana. Tur, tur, tur. Tur. Qaysi? 500 minglik joyi bor ekan, hozir mana eksperiment qilib ko'ramiz. Bunday narsalar kallalaringizga qaydan keladi sizlar? Kallalaringizga sizlar. Uchta bo'ldimi Ha, hozir? uchta bo'ldi. Boshingni qo'y devorga. Ha. Tur, tur, tur. Turyapman. Va, qo'l tegib ketdi, o'xshamadi. Video davom ettiring, man qilaman. Ya, mana Bekzod ham bitta qilib ko'rsin, bitta qani. Qilolmayman. Qila, nimaga qilib ko'rmasdan qilolmayman deyapsan. Qilolmayman. Rizqi yetadi. 500 ming kamda. 100 dollar bo'pti. Beringlar. Ne deydi? Keyin voy, bunaqa gap so'zlar bo'lmaydimi ish qilib? San qila olasanmi? Botir bo'lsang ham, o'zingni ko'rsat. Shotir bo'lsang ham, o'zingni ko'rsat. 2 3 давай. Ne so'kasan endi? Voy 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 oyog'i. Ha.